Bizga murojaat qildi ayol kishi, 20 yoshar. 10 son orqa qismida teri ko'kargan va og'riqlar bor. Bemorga yiringlangan gematoma tashxis qo'yildi va mahalliy og'riqsizlantirish ostida gematoma ochildi. Taxmin 3-5 ml qon chiqarildi. Yara perikis bilan yaxshigina yuvildi va mahalliy perevazka boshladik. 3 kundan keyin og'riqlar umuman yo'qoldi. Teri ko'karish kamaygan. Yara top-toza, hech qanaqa yiring alomatlari yo'q. 5 kundan keyin yara to'liq bitdi. Rahmat.